Xorazm qishloq xo'jaligi o'tirib boryapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Biz nima qilishimiz kerak? Qishloq xo'jaligi bizda qachon rivojlanadi degan bizni savollarimiz turibdi. Daryoni biz qazishimiz kerak, daryoni ishlashimiz kerak. Bir anu daryodan bir yilda qancha qum oqib kelyapti. Suv loyni yuvadi, qumni yuvmaydi. Qum tagida qoladi. Oddiy misol Xorazmda bir kolodes qazasiz. Yama. Kolodesni qazsangiz 2 metrdan keyin suv chiqadi. Bu nimadan dalolat beradi, bilasizmi? Suv bizni yer ostida yuribdi, yaqin suvimiz. Milliardlab pullarni biz IT texnologiyalarga, qanaqangidir kompyuterga ajratgandan ko'ra biz mana shu qishloq xo'jaligiga ajratganimiz bu kelajakda o'zining mevasini beradi. Biz bugun qishloq xo'jaligini rivojlantiramiz deyapmiz. Lekin men bir ko'rmadimki, bir kollektorlar, bir kanallarni qazib qishloq xo'jaligi fermerlarga suv oboradigan ariqlar qilinayotganini men ko'rmadim. Shuning uchun shu masalani kechtik qilaylik. Yurtdoshlar, iltimos, Xorazmni qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. Oddiy so'zlar. Xorazmni qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. Bizga bitta klaster kerak emas, milliarder. Bizga mingta xalq kerak, millioner. Shu bo'yicha ishlaylik. Prezidentimizgacha yetib borsin mana shu masala. Har biringiz shu gapni tarqating. Har biringiz iloji bo'lsa mana shu mana videolarim, so'zlarimni tarqating, prezidentimizgacha borsin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Asosan xorazmliklar, bu xorazmliklar uchun masala. Men sizdan iltimos qilaman. Xorazm ahli, Xorazm vohasi fuqarolari, hozir men bir gapni aytaman. İltimos bu kelajak bilan bog'liq. Buni hashtag qilaylik. Ya'ni qarang, Xorazm qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. Xorazm qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. Mana shu so'zlar saqlab qoling o'zingizda. Kimda qaysi sahifa bor? Kimda ijtimoiy tarmoqni qaysi yo'nalishi bor? Shu masalani hashtag qilaylik. Men endi sizga tushuntirib beraman. Nima uchun men aynan qishloq xo'jaligi masalasi bo'yicha to'xtalyapman? Chunki qishloq xo'jaligi boy bo'lsa, bilingki, bu yurt boy bo'ladi. Qishloq xo'jaligida muammo bo'lmasa, bizni dasturxonimizda ham muammo bo'lmaydi. Mani to'xtalmoqchi bo'lganim, mana xorazmliklar bilasiz, bizda Amudaryo bor. Bu Amudaryo Afg'oniston boshqa viloyatlar tarafdan oqib keladi. Shu Amudaryomiz yil bo'yi men e'tibor qarataman. Yildan yilga daryo yo'nalishini o'zgartiradi. Yo u yoqqa qochadi, yo bu yoqqa qochadi, yoki ekin yerlarimizni yuvib ketadi. Buni mana qishloq xo'jaligi bo'yicha fermerlar yaxshi biladi bu masalani. Biz nima qilishimiz kerak? Qishloq xo'jaligi bizda qachon rivojlanadi degan bizni savollarimiz turibdi. Yildan yilga ko'rib boryapsiz. Mana yaqin kunlarda sug'orish ishlari boshlanadi. Ana o'shanda yana siz suvsizlikdan qiynalasiz. Xorazm qishloq xo'jaligi o'tirib boryapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababi men joylarga chiqib ko'rib yuribman hammasini. Xullas yurtdoshlar, shu hashtagimni tagidagi gaplar bular. Daryoni biz qazishimiz kerak, daryoni ishlashimiz kerak. Bir anu daryodan bir yilda qancha qum oqib kelyapti. Bu qumlarni biz zemlyanasos orqali yoki boshqa yo'llar bilan uni qazib olyapmizmi savol turibdi. Olmayapmiz. Daryo qumga to'lgandan keyin uni suvi boshqa joydan yo'nalish topadimi? Topadi. Suv loyni yuvadi, qumni yuvmaydi. Qum tagida qoladi. Biz daryoni qanchalik chuqur qilsak, ertaga suv sathi chuqurligi evaziga bizni daryomizda suv ko'p bo'ladi. Dengiz misolida qarang. Dengizni chuqurligi tubigacha borganligi uchun dengizning suvi kamaymaydi. Oddiy misol Xorazmda bir kolodes qazasiz. Yama. Kolodesni qazsangiz 2 metrdan keyin suv chiqadi. Bu nimadan dalolat beradi, bilasizmi?
Suv bizni yer ostida yuribdi, yakın suvimiz. Agar biz daryoni chuqur qilsak, o'sha Tojikistonning Rog'on g'isinida turgan suvni ham yer tagidan kanal topib oladi u suvni. Suv keladi yer tagidan. Yer tagidan suv kelib qo'shiladi. Daryo chuqur bo'lgandan keyin suv ko'p bo'ladi uni. Keyin biz nimaga erishamiz? Keyin biz daryoning suv yo'llaridan kanallarimizni qayta ishlaymiz. Hozir daryoning suvi kam, bugun nasosni olib borib bu yerga o'rnatamiz. Ertaga bu yerga o'rnatamiz. Oxirib kelib kanalimizga biz faqat qum olib tashayapmiz. U kanallar ham to'lib qolyapti. Keyin ekin yerlariga suv bormaydi. Chunki suv pastda, ekin yer tepada. Qarang. Biz keyin nima qilyapmiz? Yerlarni pasaytirish uchun uni ham tuproqini olyapmiz, unumdorligini ham yo'q qilib tashayapmiz deb uni g'ish zavodiga tuproqini beryapmiz. Aslida biz u tuproqqa tegmasligimiz kerak. Aslida biz daryoni qumini olib biz qurilishlarga ishlatishimiz kerak. Xullas yurtdoshlar, har birimizni kelajagimiz, har birimizni ertaga go'sht mahsulotiga bo'lgan talabimizni qondirishimiz, go'shtni arzon bo'lishi, chorvani rivojlanishi, qishloq xo'jaligi aholisining rivojlanishi ham mana shu suv bilan bog'liq. Shuning uchun bu masalani biz hashtag qilishimiz kerak, so'rashimiz kerak. Milliardlab pullarni biz IT texnologiyalarga, qanaqangidir kompyuterga ajratgandan ko'ra biz mana shu qishloq xo'jaligiga ajratganimiz bu kelajakda o'zining mevasini beradi. Bugun ekkan daraxtimiz ertaga unga suv bermasak u qurib qoladi. Bu hammaga ma'lum. Biz bugun daraxt ekyapmiz, lekin uni suvini o'ylamayapmiz. Biz bugun qishloq xo'jaligini rivojlantiramiz deyapmiz, lekin men bir ko'rmadimki, bir kollektorlar, bir kanallarni qazib qishloq xo'jaligi fermerlarga suv oboradigan ariqlar qilinayotganini men ko'rmadim. Bu qo'limizda hammasi. Daryodan suvni olib kelish ham bizning qo'limizda. Suv bizda yo'q emas, bor suv. Lekin afsus, bu suv yildan yilga kamayib kelyapti. Biz uni olish yo'limiz ham bor. Shu bizni orolni suvi qayerda deysiz? Orolni suvi ham aylanib borib shu sariq ko'lida yig'ilib qolgan suv ham bejizga emas. Alloh dunyoni dumaloq qilib yaratganda bir tomchi suvni ham, o'sha bir qism tuproqni ham hammasini hisob kitobini to'g'ri olib yaratgan aslida. Bu suv bugun bizdan ketadi, aylanib yana bizga kelishi kerak. Lekin nima uchun bizga kelmaydi? Bizga kelish joyimiz, bizni tuprog'imiz, ya'ni ko'tarilib qoladi, biz balandda qolamiz. Suv shuning uchun bizni kanalimizdan kelmaydi. Biz uni ishlashimiz kerak. Biz uni ishlaganimizdan keyin yer ostidagi suvlar ham daryoga qo'shiladi, daryodan kanallarga chiqadi. Bu suv haqiqiy qishloq xo'jaligi uchun kerak bo'lgan minerallarga boy suvga aylanadi bu. Biz hozir skvarshin qoqib sug'orish ishlari qilamiz deyapmiz. Bu suvdan foyda yo'q menimcha. Mana shu daryoga e'tibor qaratishimiz kerak. Qishloq xo'jaligi aholisini asosiy daromadlari ham bu dala, chorva. Lekin ular bugungi kunda chorvasini boqa olmayapti. Yeri yo'q mayli. Chunki suv yo'q. Suvsizlikdan qancha yerlarimiz biz ochilmasdan yotibdi hali. Ertaga suv bo'lsa ochilib ketadi shu yerlarimiz. Yurtdoshlar, bu iltimos sizdan mana shu masalaga qattiq e'tibor qaratishimiz kerak. Bu kelajak bilan bog'liq. Bir eslab ko'ring, yosh kattalar biladi. Osha oldingi davrlarda kolxoz degan narsalar bo'lardi. Misol uchun brigada, kolxoz, safxoz degan narsalar bo'lardi. Qishloqlarni odamlar borganida qishloqqa havas qilib borardi. Bugun esa biz nima uchun qishloqni obod qishloq dasturi qilyapmiz, bilasizmi? Nima uchun? Chunki qishloqni odamlari hammasi Rossiyada yuribdi. Ular ketmaydi Rossiyaga. Agar o'shalarning yerlari unumdor bo'lsa, suvi bo'lsa, bilingki ular Rossiyaga ketmaydi. Ular Rossiyadan ko'p pul topadi shu yerda o'zida ham. Ekin ekadi, chorvasini boqadi. Chorva ko'paygandan keyin nima bo'ladi? Go'shimiz arzon bo'ladi. Parranda ko'payadi. Bog'da mevali daraxtlar ko'payadi. O'sha pomidor deysizmi, kartoshka deysizmi, biz chetdan olib ham o'tirmaymiz uni. O'zimizda ko'p bo'ladi. Ertaga u ko'paygandan keyin biz konserva zavodlar quramiz o'sha qishloqlarning o'zida.
Hozir qishloq xo'jaligi mahsuloti eksportni o'ziga yetmayapti. Ichki bozor o'ziga yetmayapti. Biz ko'chadan Irondan sotib olib o'tiribmiz olmani ham, apelsinni ham, boshqasini ham. Nima uchun? Chunki o'zimizni ichimizdagi mahsulot ichki bozorni ta'minlab bera olmayapmiz biz. Ekadigan odam yo'q, ekaman desa suv yo'q. Bu dolzarb masala, yurtdoshlar. Siz e'tiborli bo'ling iltimos. Hozir birovni chaynasak, e'tiborli bo'lasiz, bir-biringiz bilan fikr almashib, tarqatib ketasiz. Lekin kelajak haqida o'ylaylik iltimos. Bu kelajak ertaga farzandlarimiz, bizdan keyingi avlod. Ertaga biz ularda yaxshi nom qoldirib ketishimiz kerak. Ular ham mehrli bo'lishi kerak. Shuning uchun shu masalani kechtik qilaylik, yurtdoshlar iltimos. Xorazmni qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. Oddiy so'zlar. Xorazmni qishloq xo'jaligiga e'tibor qarataylik. E'tibor qaratishda faqatgina yerni fermerga berish orqali emas, e'tibor qaratishda bugun biz yerni fermerga beryapmiz, lekin unga suvni olib kelib berish masalasini ham qilib berishimiz kerak. Keyin men o'sha to'xtalgan gaplarim bor edi. Qishloq aholisiga o'sha 1 gektardan 5 gektargacha o'sha har bir qishloq aholisini fermer qilaylik biz. Har bir oila deyapmiz-ku, har bir oila tadbirkor emas, qishloqdagi har bir oilani fermer masalasini o'rtaga qo'yilik. Mana ko'rasiz mevasini. Bu juda ham zo'r bo'ladi. Bizga bitta klaster kerak emas, milliarder. Bizga 1000 ta xalq kerak, millioner. Bu so'zlar ham siz uchun. Bitta milliarderdan 1000 ta millioner yaxshi bo'ladi. Agar bitta klasterni milliarder qilsak, u Angliyada yoki Amerikada uy oladi. Agar biz 1000 ta fermerni millioner qilsak, u o'zini yurtini obod qiladi. Shuning uchun mana shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Qolgan barchasi bekor. Birinchi navbatda qishloq xo'jaligi turadi. Insonning qorni to'q ekanki, u hamma narsaga qodir bo'ladi. Yurtdoshlar, e'tiborsiz bo'lmang, iltimos, mana shu hashtag bo'yicha shug'ullanaylik. Shu bo'yicha ishlaylik. Prezidentimizgacha yetib borsin mana shu masala. Har biringiz shu gapni tarqating. Har biringiz iloji bo'lsa, mana shu meni videolarim, so'zlarimni tarqating, prezidentimizgacha borsin. Bilamanki, prezidentimiz ertaga shu Xorazmning qishloq xo'jaligiga e'tibor qaratadi va Xorazmni kelajak hayoti bizni mana bu sho'rlanishlarimiz ham yo'q bo'ladi, qishloq xo'jaligimiz zo'r bo'ladi. Rahmat barchangizga.